Hurmatli obunachilar, hurmatli aka-uka tomoshabinlar, 2022-yil Damasimizni $500 bosh to'lovi bilan avtokreditga chiqarib beramiz. 14 ming probegda moshin kraskasi yo'q deb qo'yilgan moshinamizni o'zimizni mana shu Samarqand shaharidan yaqinligimiz taxminan 1 kilometr. Hammadan birinchi kelib, ko'rib, uspet qilib ulgurdi. Shu akamizga nasib qildi. Aka, bizlar rozimi, kamchilik yo'qmi? Aytilganda ekanmi? Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Hamma zakkonmi? Rozi. Rozi bo'ling. Zakonni. Kelaverasizlar, hurmatli aka ukalar. Xudo xolasa yana shunga o'xshash mashinalarimiz bor. 400-500 atrofiga chiqadigan Damaslarimiz bor yana. Siznikini oylik to'lovi qancha bo'ldi? 3 millionmi? 2 million 900. 2 million 900 dan 5 yil muddatga. Ushbu savdomiz shu Samarqand shahar Sagdiyani yangi yo'lda bo'lib o'tyapti. Yana Damas burchalarni ham zo'llaridan ham keldi, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Yo'qoldi, nima deyman? Ishtiqon keladi.